Arzonchi bola. Azamjon, Yo, keldingizmi? Yaxshimi, zo'rmisiz? Bugun bor, video Ha. oxirida ko'rishsin. Nechi partiya qo'y chiqadi? Bugun 6 partiya. Hop. Laykni bosib, otangga rahmat deb kommentariy oluvchilar emi shuni. Nechi partiya qo'y chiqadi deysiz? 6 partiya. Hop. 100 tadan oshiqroq. 100 boshdan oshiq qo'y chiqadi. 100 tacha qo'y chiqadi, Azamjon. Ha. Videoda oxirida ko'rishsin. 3,5 milliondan Yiri-yiri katta qo'ylar, qo'ylarni zo'rlaridan bormi? Yirigida ona bolalar. O'ylanma. Ey Azizbek, narxini 500 ming arzon bo'lmasa iloji yo'q. Azamjon, Ha. 700 ming arzon. Laykni bosib turishsinmi? Laykni bosib, otangga rahmat desa bo'ldi, tamom. Joningiz sog', boshladik a. Boshladik. Tamom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon menga bunaqa liniyali arasham bo'g'oz so'lg'adan ham chiqarasizmi degan akalarimizga, akalar, bugun biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on shu arzonchi o'ptimchilar qishlog'iga yetib keldik. Xudo xohlasa sizlar bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, bugun bir 5 partiya qo'y chiqadi. Videomizni oxirigacha ko'rib turing, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turing. Bo'g'oz qo'ylarni narxini yer bilan bitta qilib yuboraman deyotgan o'sha arzonchi o'sha Azizbek do'stimizdan chiroyli qilib bor ma'lumotlar beramiz. Akalar, xudo xohlasa hafta kuniga bugun dushanba 2025-yil 17 noyabr. Xudo xohlasa 2 tish, 4 tish yosh bo'g'oz sotib olamiz degan akalarimizga videomizni maksimal darajada jo'natib qo'ying. Yo masalan o'sha arzonchi bola Azizbek ukamizdan chiroyli qilib bor ma'lumotni berishga harakat qilaveramiz. Yo masalan o'sha Azizbekni o'zlari. Azamjon, assalomu alaykum. Trenddagi Azizbek, qalaysiz? Assalomu alaykum, obunachilar. Ishlar zo'rmi? O'ta удар, Azamjon. Bugun kayfiyatlar qalay? Bugun boru Ha. layk bosib, otangga rahmat deb yozgan odamni ishi bitadi bugun. Bitadi. Bitadi. Ikkinchi kuni yo'q. Yo'q, o'ylanish yo'q. Azizbek, 10 ta, 20 ta, 30 ta emas. Qo'yimiz hali yetmay qoladi Hop. deyman. Xudo xolasa 60 70 tacha qo'y kelgan. Laykni bosib turishni, tars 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 bosib turishni obunachilar. Tars tars boshadi bor. Narx EM tushiraman beraman. Mashalloh akalar. Azizbek, birinchi partiyamizga nechi bosh? Birinchi partiyamiz 12 bosh. 12 bosh. Akalar, partiya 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 bo'lib chiqadi qo'ylar, lekin buni qarang, yirik. Bo'ylarni o'lchaganmiz, o'lchamaganmiz, Azizbek? Buni qarang. 85 плюс минус. 85 плюс минус. Akalar, lekin mana minusni ham deyilyapti. Плюс deb hozir to'ldirib olaytilgan, lekin buni qarang, mana yirik sog'liqlar ekan, akalar. Azizbek, yoshlari qanaqa bo'ladi? Yoshlari, Azamjon. Ha, jonivor. 6 tish. 4 tish, 6 tish. Ikkinchi, uchinchi qoringa, lekin yosh qo'ylar ekan. Akalar, qo'ylarni bunday qarang. Sifati чётко variantdan sizlar yuradingizmi? Mana aka, sifati чётко variantlardan qidirib yurgan akalarimizga maksimal darajada tarqatib qo'ying. Lekin sifati zo'r ekan, Azizbek, bular. Hay jonivor, akalar, mana uni qarang. Azizbek, qachon yetib keldi bular? Yemoq, ichmoq sog'ligi zo'rmi? 2 kun bo'ldi. Mana akalar, yemoq, ichmoq sog'ligi zo'r, lekin sifati zo'r ekan. Azizbek, videoni cho'zmaylik, eshitib turing. Bo'ladigan gap narxida eng asosi 5 partiya qo'y chiqadi deyapsiz siz. Tars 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 yengil qilib bering narxini. Chiroyli qilib olib borib 5,5dan beramiz. 5,5 milliondan. Ha. Yo'q, 5 milliondan. Azizbek, bugun yorvoning obunachilarimiz bir maza qilishsin, tamom. Bo'ldi, 5,5 ham yo'q, qiyin. Mardcha gapiring o'sha Azizbek. 100 ming bo'lsa obunachilar so'rashmaydi, Azizbek, siz mard bolaman deysiz o'ldan bir. Azamjon, Ha. layk bosishadimi? Qirsillatib bosishadi. Kommentariya otangga rahmat deb yozishadimi? Yozishadi. 100 mingdan emas, 200 mingdan. Qanchadan bo'ladi? 5 million 300 dan. 200 dan. Barbar aka, akalar, lekin shoshiling. 5 million 200 ming so'mdan, lekin yirik-yirik bo'g'oz solib olamiz degan akalarimizga videomizni jo'natib qo'ying. Qo'ylardi qarang aka, mana. Mashalloh. Ho! 5 million 200 sotibman bular. Ha, qanchadan sotasiz? Qanchadan sotasiz? 5 million 200 dan men sotsam bo'lib ketadi. Bilmayman nima bo'lib ketishini. Qaydan bilay nima bo'lib ketishini? Qimmat deb qo'yishadi. Qimmat deb qo'yishi mumkinmi? Qanchadan? Olishadi. Hammani olishadi, tamom. Beraman. Qanchadan o'tib berasiz? Mardcha qalay bugun yorvorich O'zlariga tars o'tib beraman. tars. Telefon qilishsa o'zlariga o'tib beraman. Telefon qilishaversin, ha? O'ylanmay. Bo'ldi. Barbar aka, akalar, telefon qiling, chiroyli qilib xayri bor. Доставка sichi, Azizbek? Доставка Toshkentgacha. Bemalol. O'ylanmay. Andijon, Farg'ona, Qo'qon qarab ketaveradi. Ketaveradi. Uyi Bo'ldi. bo'lsa bo'ldi. Xona uyi, Ha. bitta molxonasi bo'lsa olib borib beraman. Tashlab beriladi. Bo'ldi, gap. Akalar, xudo xohlasa shoshilavering. Qo'ylarni noyob. To'sing, to'sing. Bemalol balla basharalarga qarang, qo'ylar shoshilib aloqa chiqaring, yo'masam keyingi partiyalar. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga o'sha naq sog'liqni zorlardan bugun Arashan Beshkekdan kelgan noyob sog'liqni tug'oy tug'oy deb turgan variantlardan chiqadi. Videomizni oxirigacha ko'rib turing aka. Qo'ydi trenddagi narxlardan bugun 500 ming 500 ming arzon bo'lmasa laykni bosmay qo'ying. Haqiqatdan arzon bo'lgan bo'lsa laykni bosib qo'ying. Qo'ydi qarang, yirik yirik. Shu Arashanidan boqaman degan obunachilarimiz juda ko'p edi. Azizbek, bugun narxlar sinmasa iloji yo'q. Yo'q, bugun sindiraman. Bugun erkakcha gap deydi, narxni bukib yuboraman deydi. Uni qarang, tagi naq variantidan izlab yuruvdingizmi aka? Mana qo'ydi trend tagidan izlab yurgan akalarimizga videomizni jo'natib qo'ying. Qo'ydi, to'sing, to'sing, to'sing. Jonivorlar aka, qo'ydi ko'ring bir maza qilib boqa, suyagi katta yirik sog'liqlar deydi aka. Mana uni qarang. Azizbek, necha bosh bu yerda bular? Bu yerda bir 10 boshcha bor. 10 bosh. Aka, 10 bosh, 10 bosh. 10 bitta ekan. 10 bitta. Yoshlari qanaqa bo'ladi Azizbek? Yoshlari Hop. 4 6. 4 6 aka yosh. Mana uni qarang, naq to'y deb turgan variantini izlab yuruvdingizmi? Mana qo'ydi ideal holatda. Bundan arzonini sizga topa olmadim deydi-yu, narxlarini siz yengil qilib bering, tamom. Narxlarmi? Ha. Bo'ldi, 51 dan ketaveradi bular. 5 million 100 dan. 5 Hozirlar 5 million 200 dan xayri ham bor dedingiz. Bo'ldi, bular ham xayri bor. Qanchadan xayri bor? 100 mingdan o'tib beraman. Qanchadan bo'ladi? 5 milliondan ketdi bular ham. Barbar aka, 5 million so'mdan chiroyli qilib dastlabkan qilib olib borasiz. 10 bittani oldim deng, 5 million so'mdan chiroyli qilib olib borib yetkazib beradi. Uni qarang, mashalloh aka, shoshilavering lekin. Qo'ydi, yo noyoblar deydi, mana uni qarang. Tirs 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 like-ni bosib turing aka. O'ylanmay, o'ychi o'ylaguncha tavakkalchi tas ishni bitirib deydi-yu. O'ylanmay telefon qilasiz, chiroyli qilib dastlabkan qilib olib borib beriladi. Like-ni qizartirib qo'ying aka. O. Beraman buni ham. Qanchadan o'tasiz? Telefon qilsin. Telefon qilishsin, ha. Bo'ldi. Biz gap. hamma gapni ikkovimiz gaplashib Qo'ysa gap tugab qoladi. Ha. Telefon qilavering aka, o'ylanmay, o'ychi o'ylaguncha tavakkalchi tas ishni bitirdi. Telefon qiling, chiroyli qilib sunnatiga o'tib, olib borib tashlab beriladi. Yetkazib beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Tamom akalar, shoshilavering, bo'lmasam keyingi partiyalar naq aka akalar mana shu. Shoshilavering, bo'lmasam keyingi partiyalar. Iska olib boqadigan variantdan yetib keldi. Qo'ydi bir sifatga boqasiz. Qo'ylarni qarang, o'sha arashani tozasidan boqaman dedingizmi? Mana aka. Hey, 5000 dollar, 4000 dollar qo'y olyapsiz-da aka, mana siz so'mda olingda, so'mda xudo xolasa dollarda soting, arzonida olasizda, qimmatga soting, keyin bir maza qilib boqing. Qo'ydi qarang, qonunlarni qarang, osilib qolgan variantlar. Yirik-yirik soliqlardan boqamiz degan akalarimizga videoni jo'natib qo'ying. Azizbek, bugun YouTube ishonavering partlaydigan. Mashalloh akalar, bugun arzonchi bola, otangga rahmat deb kommentlarda yozib partlatib yuboring. Xudo xolasa siz o'ylagan trenddagi soliqlardan mana shu kanalda chiqadi. Dangal chiqadi. Mana uni qarang, soliqlar. Hali kichkina qo'ymasda aka, bu partiya podyolchi kelyapti, yirik-yirik soliqlar. Qaysidir obunachimizga qaysidir partiyasi yoqib qolsa, telefon qilasiz, chiroyli qilib olib borib tashlab beriladi. Mana uni qarang. Mashalloh aka qo'ydi. Trenddagi deydi-yu. Hey jonim, buni turishini qarang. Aka mana. Hey jonim, qonunlarga osilib, lekin trenddagi variantlar. Azizbek, necha bosh bu yerda bular? 20 bosh. 20 bosh. 20 ta qo'ygan ko'ryapsizmi? Azizbek, bunday gapda endi kelgani kelib ko'rib tanlab olaman. Ey Azizbek, menga bitta lakasa tashlab ber deyishsa, lakasa tashlab berasiz. Lakasa tashlab beraman. Hop, Kelishadi. hop. Haligi kelishgandan keyin 500 ming plusi bor, 600 ming plusi bor emas, Hop. tanlab olganda. 200 ming so'mdan qo'shib yoqqan partiyaga. Hop. 200 mingdan qo'shib tanlab olishaveradi. O'ylanmay. O'ylanmay, Azamjon. Ey akalar, qo'ydi qarang. Ikki tish, noyob. Bu ikkisidan bitta emas. Ha. 5-6 ta bor. 5-6 ta bor akalar mana. 5-6 ta ikki tishlari ham bor. Ikki tish, to'rt Mana uni tish qarang, bor. qo'ylar yiri-yirigidan boqaman dedingizmi? Mana aka siz o'ylagan trenddagi sog'liq. Shu arashanni ham noyoblardi. Yurgizing ashtamda yursinchi qo'ydim de, yurgizib qochib ketib qolyapti. Akalar biz ozchilmiz, ikki kishimiz olasiz, lekin qo'ylar qochib ketadi. Yurgizib tursangiz, qo'y ko'rinadi. Mana uni qarang, yegan. Yursa qo'y ko'rinadi. Mana uni qarang. Yurgizing. Voy Azizbek, bo'ldi. Eshitib turing, narxini siz yorib oling. Eng asosan narx bo'lsin, qo'y yoqdi bo'ldi, tamom deyishib yuborsa obunachilar. 5 milliondan beraman bularni ham. 5 million so'mdan. 5 million so'mdan. Qanchadan o'tasiz Azizbek? Azamjon o'zimizga bu qo'ylar ichida 5,5 millionga sotadigani ham, oladigani ham ko'p. Hop. Endi partiyadan partiyaga chiqqan hisobiga narxlar tushyapti hozir qo'ylarni. Bunday partiya qilib tushiryapti. 5 million so'mdan berasiz 5 bular. milliondan beraman. Yo'q, xayrig'i berasizmi? Hammasini olishadi. Bo'ldi. Hammasini Marcha gapiring. Hammasini olishadi. 50 ming, 100 ming bepoydan. Ha. 200 mingga o'tdim bo'ldi. 300 dan o'tasiz. Yo'q. Ey Azizbek. Azamjon ama ichida 5,5 dan oladi. Quyuq suyuqqa eshitib turing-da Azizbek. Narxni siz shunday yorib oling tamom. 4 million 700 ming so'mdan bor. 300 dan o'tgan bo'lasiz, tamom, vassalom. 100 ming siz endi ko'ribsizmi? Jon endi. Ey, 8dan olishaversin, bo'ldi, ketaveradi. Azbek 4 million. Ey, bir baraka qanchada? 47dan. Laviz laviz. Deb gapirib qo'ysin, yozib qo'ysin, Bo'ldi gap. Aka, like deb bosib tashlang shaytiga ham bir maza qilib ko'ray videoni. 4 million 700 ming so'mdan optimi 20 tani olaman deb buni telefon qiling, chiroyli qilib olib borib beriladi. Dastavkasi. Azamjon, dostavka Toshkentga da bor. Hop, Mo tanlab olishi ham qarang. Bo'ldi, 5 million tanlab olishadi. Bir baraka. Mana akalar qo'yiladi, qarang. Yemoq ichmoq sog'lik, voy. Haqiqatda taxtani ham mana yeyishini, voy. Bo'l, to'sing, to'sing, yazib oldim, to'singchi. Mana. Chiroyli qilib dastavkani qilib olib borib tashlab beriladi. Bemalol telefon qilavering akalar. O'yilcha o'ylaguncha tavakkalchi tas ishni deganda xudo xohlasa telefon qilasiz. Chiroyli qilib olib borib tashlab beriladi. Buni qarang aka, mana. Shoshilavering, noyob ular. Mana. Trenddagi sog'liqlardan izlab yurgan akalarimizga videoni jo'natib qo'ying. Yo'masam keyingi partiyalar. Ha, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga o'sha ola, ko'k, o'sha rangdor variantlardan bo'lsin. Menga to'y deb turgan naq variantidan bo'lsin. Azamjon, sizni muxlisingizman. Ranglarni bor-u. Ha, Svetofor pulda beraman shuni. Narxiga qulay. O'ta arzon. Uni qarang, bir maza qilib ko'rasiz aka. Qo'y trendda, mana shu qo'ylar trendda aka. Azizbek yoshlari ham yosh ekan, tishini ochib o'sha bunday qilaylik. Ushlab tas tishini ko'rsatib bering, hech bo'lmasa haligi video cho'zilsa ham tas. Ushlang, to'xtab turing. 4 tish, yosh. Ushlang. Hay jonivor, ushlang. Mashalloh. Qochib ketib qolmas akalar, qo'ydi qarang. 2 tish. Mana trenddagi soliqlar akalar, narxi sut ekan. Buni uni qarang. Ey. Mana aka, tishlari qilich variantda. Necha bosh Azizbek bu yerda? Bu yerda ko'p emas. Ha, 11 ta. 11 ta akalar, lekin qo'ydi udor ekan, lekin bir havaskorlik boqoz aka. Shuni olib borishadi. Xo'p, hammasi bo'g'oz. Qo'yishadi, bo'ldi. Mana akalar, O'zi tug'ib, o'zlari katta. O'zi tug'ib, o'zi haligi bo'ladi. Mana hammasi bo'g'oz. Hammasi Yemoq ichmoq sog'liklari. yeb ichariga 10 kun. Xotirjam. O'ylanmay. Mana akalar, oy ashtan yursin, yursin, qochmay haydayman. Ashtan yursinchi. Mana akalar, xotirjam garantiya bor. Like-ni bosib turgan bo'lsangiz, Hojish tog'a, mana shu qo'ylar sizga nasib qilsin. Buni uni qarang. Qo'ylar bir havasga boqoz. Azbek. Buni Azamjon. Ho. Hali yoshroq bolalarga sotmaymiz hali. Ha. Hojish tog'alarimizga sotamiz. Hop. Buni duo qilib boqishadi. Narxi. Narximi? Ha. Bo'ldi, bularni 4 million 700 dan bular ham ketaveradi. 4 million 600 dan ketdi bor. 3,5dan ham to'g'rinchi. Yo, bular 3,5 emas. Azbek, siz bugun 3,5ni qo'ylaydi, hozir endi chiqadi. Qanchadan chiqadi bular? Bularnimi? Ha. Bo'ldi, 4,5 dan beraman, bo'ldi. 4 million 700 danmi? 4 million 700 emas, 4,5 milliondan. Hozirgilar qancha chiqdi? 4 million 700 dan chiqdi, 4 million to'g'rimi? 700 chiqdi ular. Bular 4,5 Bular milliondan. 4,5 milliondan beramiz. Videoda oxirida ko'rishsin. 3,5 dan ham bor, ha? Bor, ha. Bir baraka akalar, lekin shoshiling. Gap yo'q aka, shoshilib telefon qiling. 4 million 700 ming so'mdan 2 tish 4 tish qo'ylar. Mana, ey. Aka, o. Adasholma Azamjon. Ha. 4 million 700 emas. E, 4 million 4 million 700 deb juda haligi qo'yapti. O'rganib qoldi. 4,5 milliondan ishonaman hammasi. Ketaveradi. 4 million 700 dan tanlab olishadi yoqqan qo'y. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xolasa shoshilib telefon qiling. Buni qarang, noyob soliqlar. Azizbek dastavkasichi. Dastavka Toshkentgacha. Bo'ldi gap yo'q. Yo'masam akalar, keyingi partiyalar tamom. Akalar, ona bola variantidan so'rab qidiraverdingizmi? Ona bolani trenddagi variantidan qo'ydi qarang. Gigant variantidan sizlar yurgan ekan. Uni qarang, Azizbek, o sariq ina bola, bolasi qo'chqormi sog'liqmi? Qo'chqorcha bola. Bola qo'chqor. Ina yoshi qanaqa inani? Inasi 6 tish. 6 tish. Ko'kchi bo'g'ozmi ko'k? Ko'k bo'g'oz. Ko'k bo'g'oz. 2 tish, birinchi tug'ishgan. Ko'k bo'g'oz, ikki tishga akalar, buni qarang. Qo'ydi haqiqatdan udor bolani ham qarang. Mashalloh aka, bolani o'zini bir 3000 4000 dollarga bir maza qilib boqing, qo'chqorchani qarang, oq yuzidan. Ushlab qoling, ushlab qoling, qochib ketmasa bo'ldi akalar. Bu ina keladi, bolani ko'tarib o'tiruvini qarang. Azizbek noyob u, ha. Uni qarang. Mashalloh. Lekin izlab yurgan akalarimizga ina bolani necha pulga beramiz? Azamjon, Ha. 1000 dollar befoyda gap kerak yo'q. Xo'p, 11 millionga beraman. ina bolani. Ha. Qancha o't berasiz? O inani qarang turishini. Qancha o't berasiz? 500 ming o't beraman. 10 million qo'yib qo'yqalaylik shuni. Yo'q, yo'q. Yorvoring Azizbek. Trendda bo'ldi, tamom. 10 millionga Azizbek. Onani ham ko'ryapsizmi? 10 million qisqasi ona ko'rildi, bo'ldi, tamom. 10 millionga siz yorvoring, tamom. Ey, Ey Azizbek, to'sing, ey jonivor. Azizbek, tamom. bo'ldi 10 million. Bari baraka. Voy, ko'kni o'zini ham aytib keting, eshik yopiqmi? Qo'ydi qarang aka, qochib ey. Janivor. Azizbek, ko'kni o'zini necha pulga beramiz, tamom? 6,5 ga beraman. 6 million deng, hech yo'q. Yo'q, 6,5. Yo'q, 6 million. Keyin bo'ldi 63. 62. Ha. Bir baraka akalar, lekin shoshilib telefon qilavering. Azizbek, yo'masam keyingi partiyalar ha. Keyingi partiya. Tamom. Ne akalar, yo'masam biz oxirgi partiya kutaveradingizmi? 2 donaga pulim bor. Azizamjon, shu bo'g'oz variantdan bo'lsin u, puli qulayroq bo'lsin degan akalarimiz qo'ydi qarang. Azizbek, chorsavi. Meni qo'yib yubor, qoch meni qo'yib yubor deyotgan joyidan deydi akalar, mana uni qarang. Qo'ydi qarang, chor. Yosh ketaman deyapti Azamjon. Yosh qanaqa Azizbek? Yoshlari 4 dan 6 ga chiqqan. Yebichi zo'r. Yebichi o'tuvdi. O'ylanmay. O'ylanma. Oxirgi partiya. Shunday beraversin. Bo'g'oz. Narxi. Video boshida gapirdimi? Ha. 3,5 million deb. Hop. 3,5 milliondan bo'lib ketdi. Bir baraka akalar, mana 3 million 500 ming so'mdan, lekin qulaymi qulay emasmi aka? Mana shunaqa arzonli deydi, mana uni qarang. 3 million 500 ming ha deb ham bunaqasi kelavermaydi mana. Yaqin uzoqdan yaqinlashtirib olyapti. Qochib ketib qolyapti lekin akalar, like-ni bosib turavering aka. Bundan arzonini sizga topa olmayman. Azizbek, bo'lmasa videolarimiz bugunga shular. Bugunga shular. Bo'ldi gap aka, xudo xolasa shoshilib telefon qilaveringlar. Ko'rib, Ha. bu vaqtda telefon qilishaversin. O'ylanmay. O'ylanmay. Bo'ldi. Gap akalar. Yo'masam keyin bugungi videolar shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, tamom.